Marhamatingiz kerak bizga. Yaxshi. Lekin buning uchun pul to'lash kerakligini bilasizlarmi? Ha, bilamiz. Mana bu yetadimi? Nima balo, bank nomerlilarmi? Qayoqqaligini aytinglar. Ana bu yoqqa. Orqadagi uchta mashina bizni kuzatib kelyapti. Orqada hech kim yo'q. Engashinglar tezroq. Yo'q, Set, unday qilma. Urinib ko'rish kerak. Bu judayam xavfli.